Qoraqalpog'iston Respublikası 50 tumanida dünyaya kelgan ve bugünkü kunda poytaxtimiz Toshkent shahrida o'z ijodini olib borayotgan Sherkamol bilan dildan suhbat qurish maqsadida biz aynan Qoraqalpog'iston Respublikası 50 tumaniga tashrif buyurganmiz. Xuddi ovqat yemasangiz yasholmaydigandek, she'r yozmasak yasholmaydigan bo'lib qolganmiz. Ey bola ko'zingni och, armoning yopolmaysan. Bor mehringni bugun soch, onangni topolmaysan. O'sha ma'noda she'r yozish kerak, o'sha g'am yozsangiz ham, dard yozsangiz ham faqat o'zingiz emas, o'zga insonlarni ko'zi bilan ham dunyoni ko'rish kerak. Sherkamolga baxt bergan tuproq, olam uzra ko'tardi bayroq, joni kuyar, jonidan ko'proq. Quyoshim sen, O'zbekistonim.